Anchadan beri rosa mana shu narsani xohlovdim, mana nasib qildi. Bilasizlar, buni qancha man niyat qildim. Tanishim hattoki 15 yildan beri ishlatayotgan ekanlar, tiq etmabdi hali. Qayni oyijonimlar u 10 yil, 15 yil oldin olganlar, вообще zo'r, chidamli. Bitta konsultatsiya qilib bersin, yoqib solamiz, bo'lmasa yo'q dedimda xo'jayinimga. Farq akam olib beraman deyotgan joyda buni ko'rib, qiziqib olib berdilar. Ishoninglar, shunaqa xursand bo'lib ketyapman. Qo'rqinchli, o'rtoqlar, uyda shuncha chang. Allergiyasiga zo'r ekan navfarlarga. Bir gilamni endi tashqariga chiqib yuvib o'tirmaysizda, shu yerda ustida yuvasiz, quritasiz, u uyingizdan свежий hidlar kelib turadi. Plyus tarafi borki, minusi yo'q. Zo'r пылесос oldim. To'g'ri, пылесос arzon emas, shu uchun ham bemalol 20 oygacha bo'lgan vaqtda bo'lib to'lash mumkin. Bitta пылесос o'zida уже uy havosi sezilyapti, свежий bo'lib qoldi. Endi mazza qilib uylarni уборка qilamiz.